qor meli bolla, Umarbek kanaliga yaxshi kelibsizlar. Anchadan beri video qo'ymayotgan edim. Ishlar ko'payib ketdi. Mana sekin astalik bilan ishlarni bitirib olib, endi bundan buyog'iga nasib qilsa har kuni video qo'yishga harakat qilib boraman. Ushbu videoyimizni juda ham uzun bo'lib ketadi. Boshidan oxirigacha vaqtingizni ayamay videoni ko'rgan o'rtoqlarimizga kattakon rahmat aytib qolaman. Kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'ying. Xo'p, ushbu videoda men sizlarga ko'rsatib boradigan kadrlar bu quturgan minorani 1 va 2 krugi. 1 krugini to'laqonlik yoza olmadim. Yoza olmadim emas, yozgandim, jahl ustida o'chirib tashladim. Xo'p, oddiy minorasining 3 krugi va qurol yaroqlar to'plamini ochganim. Videoni qisqa tanaffusdan so'ng davom ettiramiz. Mortal Kombat Mobile eng sifatli va tezkor o'yin valyuta do'koni Apple Let's Play ga xush kelibsiz. Eng sifatli tezkor dushalar, cheklanmagan ajdar toshlari, kripto yuraklari, istalgan turdagi danat to'plamlar. Buyurtma berayotganda kodni kiriting. Bonus olish uchun kod izohda. 15 tali ajdar to'plamini mana ochganimda Batfordini X gacha kuchaytirishga muvaffaq bo'ldim. Bu juda ham yaxshi. Lekin bir tarafi yomon bo'lishi mumkin. Sirayru minorasining qurol yaroqlarini kuchaytirayotgan paytimda birinchi o'rinda Nunchaki chempionani X gacha chiqarib olib, ana undan keyin boshqa epiklarni X gacha kuchaytirishga rosa qiynalganman va natijada qolgan 3 epikni X gacha kuchaytirib olmagan edim. Xuddiki Nunchakiga o'xshab Batfordini sotishni boshladim. Birinchi marta sotishim juda ham ayanchli ko'rinish, bundan buyog'iga u to'plamni ochishga ham cho'chib qoldi, chunki shu kabi sotuvlarni ko'rish odamni azobiga tegadi va minorani o'zidan ham mana sotuvga tushdi. Ikkinchi marotaba sotishim, endi bu Batfordini nechi marotaba sotaman o'zim ham bilmayman. Ish qilib 200-chi qavatdan bu kabi sotuvlar bo'lmasa bo'lgani. Mana yana bir marotaba aynan o'sha Batfordini sotyapman. Kriptdan rosa ko'p o'ynab, ajdar toshlarini yig'ib, shu to'plamni ochib bordim. Bir marotaba sotdim. Yana va yana ochganimda yana sotdim de. Xullas bu 4-chi marotaba sotishim, lekin yaxshamki sevimli o'yinchog'im bir marotaba tushib berdi. Undan keyin ochganimda menga sixron tushib berdi 7-sinchiligiga. Buni ko'rib men rosa xursand bo'ldim. Chunki Batforte va sixronlarga bir xil foizda. Xo'p, undan keyin ochishda davom etib, sevimli o'yinchog'imni 9-sinchiligigacha kuchaytirib oldim. Birinchi kruk quturganini ahvolini mana ko'rib turibsizlar. Men bu bosschalarga qarshi 14-tami yo 15-ta urinishni test qilib, jang qilib ko'rdim. Va natijada oxirida bitta dona urinishim qolganda shu ahvol o'rtoqlar, ketta anani joni 70 ming HP qolib ketganda vaqt yetmay qoldi. Ushbu minorani hech qanday qurol yaroqlarini ishlatmasdan o'tib ketishimga juda ham azgina qolganda vaqt yetmay qoldi. Essiz, essiz dedim-ku, aynan o'sha jangni asabda o'chirib yubordim. Shu bekor o'chirib yuboraman, turman. Hammayli bo'lar ish bo'ldi. Muhimi, menga bo'tdi sixron tushib berdi. Bu mana ancha tinchlantirib qo'ydi, chunki Batfordga tushganda o'rtoqlar sotuv menga hozir umuman kerak emas. Agar bu quturgan minorani o'zidan sotib bersam, to'plam ochganimni sotaversam, asablarim yaxshigina ketib qolgan bo'lardi. Mana sixronni 8-sinchiligigacha kuchaytirdim. Bu yerda esa kenishini aniq olmasam kerak. Keyin men yana to'plam ochdim.
To'plam ochganda yana o'sha Batfortini sotishga muvaffaq bo'ldim. Shu bilan bu to'plamni ochishda sal ehtiyotkorona ish tutaman. Chunki menga hozirda umuman keragi yo'q. Bu Batfortini sotganimdan keyin oddiy minoraga shundoq kirib ketdim-da, jamoaviy jalla taktikasi bilan tez o'tib ketishga kirishib ketdim. Oddiy minorada ham biror bir almaz jangchini sleniga olish juda ham mushkul. Chunki asosiy sovrinlar ichida menga sleniga tushadigan hech qanday jangchini o'zi yo'q. Xo'p, bu yerda men albatta Ren Classic hamda Injustice 2 Raiden'dan foydalangan holda jamoaviy jalla effektini shunda tashiymanku, bu bosschalardan tezda qutulib olaman va menga kerakli bo'lgan 10 ta ajdar toshni akkaunt hisobiga qo'shib olaman. Bu minora tugashiga ham juda ham oz qoldi. Bu minoradan keyin bizni o'yinga Bayvik minorasi, ya'ni Johnny Cage uchun atalgan minora o'yinimizga qo'shiladi. U minoradan menga asosiysi rejissyorskiy kreslo kerakdi, boshqa epik karta kerak emas. U minorani ikkita dona epik kartasi X-gacha kuchayib bo'lgan va menga eng kerakli bitta dona o'sha epik kartani X holatigacha chiqarib olsam bo'lgani va mana sentyabr oyida 13-chi sentyabrni 13-chi sanasida bizni o'yinga Jason Voorhees ujusani to'plami kelib qolishi kerak. Xo'p, jangga qaytamiz. 3-chi krukda bitta dona shu Joker qolib ketdi. Bu ham ezib yubordi bu kartalari bilan. Hozir bir marotaba bu Himilka kartasini otdi-ku, meni tanu kiyimni o'chirib qo'ydi. Adashmasam. Xo'p, shu bilan buni asosiy zarbalarni o'zida chiqarib yubordim va menga bergan sovrinni hozir birgalikda ko'rib boramiz. Xo'p, menga butta adashmasam qaysi almaz jangchisi sotuvga tushgan edi? To'g'risi aniqrog'i esimda yo'q. Ha, klassik Goro tushgandi. Xo'p, 10 ta ajdar toshini qo'shib olamiz, ana undan keyin quturgan minoraga yo'l olamiz. 180-chi qavatda quturgan minorani menga butta Scorpion MK1 7-chi slayaniga shundoq tushib berib turibdi. Ko'rib hayron bo'ldim, nohotki deb. Va undan keyin kriptida menga eng kerakli bo'lgan Raidenni Brutality epiga Burevestnik 8-chi slayaniga shundoq tushib turibdi. Buni ko'rib to'g'risi ko'zlarimga ishonmadim. Nohotki eng top epiklar sirasiga kiruvchi qurol yaroq. Xo'p, quturgan minorani 2-chi qava 2-chi krugida xuddi o'shnaqa strategiyada ikkala Lukan hamda Classic Movie Raidendan foydalangan holda jang qilamiz. Bu yerda asabga teguvchi Joker hamda Kitanada turgan Maska Bizumi dinastiya bo'ladi. O'rtoqlar 40% har xil negativ effektlarga zo'r-zo'r qarama-qarshilikni ta'minlab beradi. Hamda predskazatel nishchastya bu to'g'risida sizlarga aytib o'tganman. X holatida, ya'ni oxirgi effekti ularga space prium kiritishimizdan oldin ular himoya qobig'iga kirib oladi. Bu narsani terminalli trubka orqali o'g'irlab olsa bo'ladi. Xo'p, endi bu 2-chi krukdagi bosslar bilan jangimizni boshlaymiz. Albatta, Sindelni birinchi sirasi chiqarib yuborish kerak, chunki unda Batford X mabodo qochib ketadigan bo'lsa, uni jamoadoshiga Space Prime kiritganimizdan keyin u ekran chetidan baqirib bizni sekinlashuv effekti tushirib qo'yadi. Xo'p, Raidendan qutulib oldik. Raiden menga umuman kerak emas. U o'lgandan keyin ham yer saltanati jangchilariga beradigan bonusi ishlayveradi. Xo'p, men Space Prime'ni hozir Lukan MK11 da urib yotibman. Hozir men buni boshini gangillatishim kerakda. Oyog'ini boshqatdan bog'lab olaman-da. Va Hrabris effekti yoqiladi-yu, Space Prime birini o'zi avtomatik holda kiritib raqibni boshini gangillatib qo'yadi.
Negadir men bu simdolga ko'p vaqtimni ketkazib qo'ydim deb o'ylayapman. Bitta urinishni o'ta olamanmi yo'qmi? O'risa hozircha qiziq emas. Chunki Batford X bo'lib qolgandek o'rtoqli. Hech bo'lmaganda o'sha Batford X holatida bo'lmaganda ham xo'p, o'z mazza qilib o'ynasam bo'lardi. Hozir men bu bosslardan bitta urinishni o'tib ketsam ham bir tarafdan o'zimga yaxshi o'z ustimda yaxshigina ishlar olib borganimni aniq bila olaman. Lekin sotuvga ketadigan bo'lsa, asablar ketishni boshlaydi. Muhimi menga sixron tushib bersa bo'lgani. Aynan o'sha epic karta menda sal pastlayana turib qolganda, hech bo'lmaganda o'shani X qilib olsam bo'ldi. Bu minorani keyingi kruglarda mazza qilib o'ynasam bo'ladi. Chunki ikkala brutalitiga 20% imkon berilgan. Shusha. Qolgan 2 ta epic kartaga esa 30%lik. Xo'p, men bu yerda Jokerni hozir oyog'ini bog'lab oldim-u. Menimcha bu yerda Lukanni friendship epic kartasi aniq buzildi. Bo'lmasam, ekran chetida Hrabrost effekti chiqishi kerak edi, jasorat effekti. Xo'p, Lukanni uramiz, ikkinchi marotaba yana otdi. Yana otaqo kartalaring bo'lsa otur. Je odam mazabiga tegishi boshlab ketdi. 17 soniya vaqtim qopdi. Chiqsammikan, chiqmasammikan, hammayli hech bo'lmasam shu jokerni chiqarib yuborishga kuchim yetarmikan, vaqtim yetarmikan? Ayyo, jokerdan hozir aynan bu urinishda qutula olmas ekanman. Yana bir marotaba uraman desam, joker mani klassik lukanimni bu yerda brutal qilib chiqarib yubordi. Vay la'nati. 2 soniya vaqt qolganda ya. Ham mayli, bu krukda ham menga kerakli epic kartasini olib chiqib ketsam bo'ldi. Qolgan yana 4 marotaba o'tsam bo'ladi. Qolgan 4 ta krukda bu bosschalardan bitta urinishda o'tib ketishga harakat qilaman. Xo'p, Raidenni voyma hozir bo'tdi, uximizga kartasini otib o'ldirib qo'yadi deb o'ylagandim. Yo'q, adashimman. Hammayli jokerni hozir tezda chiqarib yuboramiz. Shu bilan Kitano xonim bilan chang qilamiz. Xo'p, o'ldira qol. Joker kartasini otsang, ota qol. Kartani uximizga kartasini aynan shu Raidenga qotib otib o'ldirganda ham zo'r bo'lardi. Xo'p, klassik Lukanda tushamiz. Quvvatlash gal unda ekan. Bitta ikkini shunday tiqib uchirib yuboraman. Kitano tushadi, regeneratsiya bor. Men o'z jangchilarimga nechimiz effektdan tashlaydigan qurol-yaroqlardan umuman foydalanib o'tirmadim. Xo'p, Kitanani himoya qobig'ini trubka orqali o'g'irlab oldim. Ha, bunda turgan maska Bezumi dinasti yaxshigina qarama-qarshilikni ta'minlab bera oladi. Xo'p, lekin boshini gangillatdik. Ikkinchi spes priyom qo'llimizni qalqon buzilgan holatda ham, lekin Jeonoqa katta urunni yetkazib bera olmadi. Menga raid botta hozir raidim borku, yomonan xalaqit berib turibdi. 11 ga 11 voyga almashib olib, ikkini tiqsam-u qancha urun yetkazar ekan. Ishqilib bu urinishda Kitanadan qutulib olsam bo'lgani, 3-chi urinishda bulay yetkazadigan bo'lsam juda ham kulgili. Lekin birinchi krukda o'rtoqlar juda ham chiroyli jang bo'lgandi. Afsuski, u videoni o'chirib yuborganim yomon bo'libdi-da. Xo'p. 2-chi krukda Kitanani mana brutalite qilib chiqarib yubordim. 1-chi krukda ham 2 ta bossni brutalite qilib chiqarib yuborgandim. Nezichimiz effekti ham bor edi. Xo'p. Menga kerakli bo'lgan epic karta bu, nomini aytmayman, aynan o'sha epic karta tushib bersa zo'r degandim. Mana aynan o'sha epic karta Sixron Terminatorni brutalite epic kartasi 9-slaynigacha kuchaydi. Endi menga keyingi krukda ham bir marotaba Sixron tushib bersa bo'ldi. Olam guliston bo'ladi va nihoyat Sixron. Almaz borasida menimcha Kenshi tushmasa kerak. Ha, bu yerda Kenshini ilib olish juda ham qiyin, chunki Kenshin o'ziga 10% tushish imkoni berilgan. Qolgan 4 ta almaz jangchiga esa 22.5% dan
imkon berilgan va nihoyat Scroll'ni 9-sinniga oldim. Yana bitta dona karta qoldi. Shu bilan mazziqli bemalol o'ynasa bo'ladi. Menda hozir sevimli o'yinchog'im 9 bo'lib turibdi. Предсказательное счастье 8 bo'lib turibdi. Yana to'r kuru bu minorani o'tsam bo'ladi. Tekis ketonmanda xullas. 4 kuru, 4 kurukda ham epik kartalar slayaniga tushib bersa bo'lgani. Ana u to'plamni to'g'risi ochkim umuman kelmayapti. Undan ko'ra u to'plamni ochgandan ko'ra 100% epik oladigan epiklar sanig'ini ochib borganim menga ancha yaxshiroq. To'g'ri, qimmatga qimmatu, lekin u yerdan 100% epik kartani olib chiqib ketsam bo'ladi. Xo'sh, o'rtoqlar, videoni sekingina shu yerda o'zini qo'yib yetkazamiz. Video sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta video kommentariyasiga o'z fikrlaringizni yozib o'ting. Sizlar yozib borgan har bitta kommentariya kanal rivoji uchun kattakon hissa qo'shadi. Video juda ham uzun bo'lib ketdi, shuning uchun sizlardan uzr so'rab qolaman. Sizlar bilan keyingi videolarda uchrashguncha xayrlashib qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Excellent.